Barcha barchaga assalomu alaykum azizlar, hurmatli obunachilar. Do'stlar, bugun 9-yanvar hafta sanasi. Bugun do'stlar, yakshanba kuni biz Namangan viloyati Uchqo'rg'on tumani 3 kombinat qishlog'idamiz. Bu yerda xudo xolasi sotuvga qo'yilgan otlar haqida zazlarga chiroyli qilib ma'lumot olib berishga harakat qilamiz. Albatta, videoni oxirigacha ko'ring do'stlar. Ekranda nomerlari bo'ladi. Sizga yoqsa bemalol shu nomerlar orqali bog'lanishingiz mumkin. Videoni oxirigacha ko'rib, bittadan do'stlar like, chiroyli kommentariya, ot sizga yoqqan bo'lsa bemalol kommentariyaga fikringizni yozib qo'ysangiz bo'lar edi. Biz videoni boshladik. Ekrandan uzoqlashmang. Barcha do'stlaringizga foydalisa qilib, xudo xolasi bizni qo'llab-quvvatlab turasizlar degan umiddamiz. Barchangizdan Alloh rozi bo'lsin. Bismillahirrohmanirrohim. Do'stlar, boshladik inshaalloh. Assalomu alaykum. Iqboljon aka, bizmisiz? Charchamang, sog'liklar, xonadonlar tinchmi aka? Allohga shukr. Rahmat akam. Otlarni sotuvga qo'ydingiz? Ha, xudo xolasi uchta yaxshi otimiz bor. Aha. Inshaalloh bugun ikkita ot chiqadi. Ha, ikkita ot, birinchisi. Birinchi nomerga do'stlar, mana To'riq Qashqa. Necha yashar bo'ldi aka? 6 yashar. 6 yashar. Xudo xolasi kelajak yo'lga 7 yashar. Xudo xolasi bahorga 7 yasharga o'tadi. 7 ni ko'kini edi xudo xolasi aka. Buni endi ma'lumotlari qanaqa aka? Ma'lumoti xo'sh, Qirg'izistondan bir mashkat turg'a kelib yurgan ekan. Aha. Qaror qilib qo'ygan ekan bizga o'tdi. Ha, ha, ha. Yangi o'rgatyapmiz. Otdi. Ha. Yangi o'rgatyapmiz. Yaraga so'zsiz o'ta qatta boryapti, lekin o'rgatish kerak ozgina gar anaqalarni uloqlarini. Aha. 3-chi kuni dengiz tulporini soldik. Xudo xolasa otga yaxshi boryapti. Yaxshi. Kirish chiqishlari zo'r. Xudo xolasa endi tarbiyalash kerak. Tarbiyalash kerak faqat. Endi tushunadim. Tarbiya olganda qoldi tarbiya. Oke, balandligi necha chiqadi buni? 1.60 deng. 1.60 plus. 1.60, ha. 1.60 plus. Xudo xolasa oyoqlar sog'lommi aka? Hamma joy sog'lom, sog'lom, men garantiya beraman hamma joyga. Garantiya bor inshaalloh. Hech qanaqa bir ishiq, og'riq. Ha, mashaalloh. Mana orqa holatlar do'stlar. Yepishlari qanaqa qilib olgan aka? Yepishlari yaxshi. Garantiya. Yotta qora. Yuvoshligi. Ha, yuvoshligi qani. Bolachalagacha yaxshi, xudo xolasa, aka. Taqagacha yuvosh, xudo xolasa. Yuvosh. Mana orqalarini ham. Janavar ko'z tegmasin. Yaxshi. Faqat chiroyli mehr. Yaxshi tarbiyani chiroyli mehr berilsa, xudo xolasa, ot ishonchli. Yaxshi deng. Ha, janavar chop ko'rsa bo'ladimi aka? Qani endi bir qo'yib yuborinchi janavarni. Ay, joningdan ha. Et. Ha, janavar. Ko'rsaymasin. Oborot tez. Ha, yaxshi. Zo'r. Ham shartmas ekan, xudo xolasa. Ha, yo'q. Qani endi bir bostiramiz, aka, bir bostirib, sekin. Orqa oyoqlarini ham ko'ramiz bir. Qanaqa tashlaydi, kenginami? Yaxshi, xudo xolasa. Do'stlar, albatta yo'qsa, ekranda nomerlari bor. Inshaalloh bo'lgan ekan, bemalol telefon qilarasizlar. Oke, zot qanaqa buni qilgan ekan? Shu zotni aniq bilmaymiz. Shu bizga ham Qirg'izistondan o'tdi. Menimcha smeshini aralash bor, ha? Aralash bor, ha. Ha, ozgina bir rossiyskiy qanaqadir zotni aralash bor. Aralash bor, ha. Mana do'stlar. Hammalari yaxshi. Faqat lekin suporni soldik. O'ta qattiq bor. Zo'r, kesishlari zo'r. Aralash kerak, ha. Buni aylantirish kerak, ha. Qolgan narsalarni o'zimizga moslash kerak, xudo xolasa. Muhimi yaxshimi, kirish chiqishlari yaxshi ekan, muhimi aka. Xudo xolasa, kirish. Yuragi to'q. Yuragi butun, ha. Tarbiya kerak, tarbiyalash kerak. Xudo xolasa. Mana solib kelib olaveramiz, qaysi uloqqa olib boramiz, solib. Ha, kirdi chiqdisiga garantiya beramiz, xudo xolasa. Uloqqa garantiya bermaymiz, buni tarbiyalash kerak. Qanday ish ko'rmagan. Galaga o'ta qattiq boryapti. Ha, galaga to'pga kirishlarga garantiya bor, xudo xolasa. Sop ko'rishadi, yo'qsa kelisharamiz. Narxi necha pul qimolgan aka? Narxi yaqinroq aytdi-ya. 2.5 ming ozgina kam. 2.5 ming. Ozgina kam. Kichkina kam bor. 2.5 ming dollarda. 2.5 ming dollarda ozgina kam. Do'stlar, mana hisobda 26 million, 27 million atrofida so'mga hisoblaganda 2500 dollar. Mana do'stlar, xudo xolasa narxi ham menimcha yaxshi bo'ldi. 2.5 ming dollar kami bor.
Kelishamiz xudo xolasa aka. Xolas, kelishamiz. Bo'ldi. Mana aziz do'stlar, bu birinchi nomerdagi otimiz To'riq Qashqa. Buxoroga 7 yashar xudo xolasa. Narxini 2500 dollar deyishdi. Albatta kelishamiz xudo xolasa. Galaga to'pga kirib chiqishiga garantiya deyishdi. Chiroyli qil tarbiyasini keltirilsa, menimcha xudo xolasa yaxshi do'stlar. Iqboljon aka bo'lmasa, ikkinchisini ko'rsatamiz aka. Yani do'stlar, birinchi nomerdagi. Mana do'stlar, Ronaldo. İkinci nomerga Ronaldo chiqdi, xudo xolasa. Bu inshaalloh ishonchli, garantiyali ot. Bu Iqboljon aka chopib yurgan-a, xudo xolasa aka. Xudo xolasa chopib yurgan, xudo xolasa 100% lik garantiyasi bilan beramiz. Ulog'iga 100% garantiya ot. Ulog'iga 100% inshaalloh, mashaalloh, ko'z tegmasin. Alloh minsa. Hijolat qilmaydi aka. Olgan odam ham baraka topadigan, xudo xolasa. Ot tayyor, xudo xolasa uloqqa. Qayda uloq bo'lsa, olib borib ko'rib, hajis olib boramiz manzilini. Faqat realni oladigan kelinni telefon qilsin. Xudo xolasa kelishamiz, uloqqa olib boramiz, sotib ko'ramiz. Sotib ko'ramiz. Yo'qsa, xudo xolasa, bo'ldi, do'stlar. Inshaalloh, garantiyasi menimcha shunaqa bo'lsa kerak. Islomiga bo'yi 1.60 buniki ham. 1.60 plus. Plus, 1.60 plus. Ana o'lchamadan 1.60 teparoq. Endi 1.60 deyveraylik, anaqa 1.60 ha, xudo xolasa. Oyoqlarda nima gap akam, oyoqlarda? Oyoqlarda hech qanaqa muammo yo'q. Hech qanaqa yo'q, mana hamma joyi chiroyli. Nuqsoni bo'lsa, mana aytishdi, menga nuqsoni yo'q. Mana do'stlar, xudo xolasa, menimcha ko'rgan odam yoqtiradigan chiroyli sifatli oldi holatlari, oldi ko'kraklari ham do'stlar juda ham chiroyli. Mashina muhimi chopib yurgan. Garantiyasi 100% beramiz dedilar. Bemalol do'stlar, xudo xolasa, ekranda nomerlari bor. Iqboljon akamizni telefon orqali bemalol gaplashib, albatta sizga yo'qsa, xudo xolasa 7 tashadi tumori bor, 7 bo'lsa 7 so'rasiz. Tabrovi bor, 7. Tabrovi bor, 7. Mana do'stlar. 7. Shu Qirg'izistondan o'tgan o'zimiz bu yil uyligini to'ldirib, o'zimiz chiroq qilib boqdik-da. Boqildan ham yaxshi. Qassob akamiz o'tganda, o'rtamiz Oybek degan qassob o'tganda asli Qirg'izistondan garantiya bilan. Biz olib shu boqini to'ldirib, xudoga chiroyli qildik, mana tayyor ot uloqqa chopaveradi. Hijolat qilmaydi. Hijolat qilmaydi, xudo xolasa. Kirish, chiqish, aylanish hamma yo'q, inshaalloh. Ko'r. Polvonni ham bizga ham sharmanda qilmaydi. Alatib qo'ying, mana shu yerda o'nga chap. Qani bir Nur polvon rolli gidravlika, xudo xolasa. Aylantiring, bu tomonga aylantiring polvon. O'nga chapga qilib. Janavar, mashaalloh. Ot zo'r, xudo xolasa. Xudo xolasa do'stlar. Qani endi bo'lmasa bir Nurpolvon. Jioningdan ko'z tegmasin. Oka yepishlarida qanaqa buni? Yepishlar ham yo'q, yaxshi. Ham yo'q, yaxshi. Arpa beryapmiz, arpa yeyapmiz. Ishonchli. Qani bu yoqqa ham? Qani Nurpolvon? Mashalloh. Mana do'stlar, xudo xolasa taka teksa bundan ham qattiq ketadi aka. Inshaalloh. Paket tizimlari xudo xolasa o'ta qattiq ketadi. Ha, mashaalloh, ko'z tegmasin. To'rpoqqa ham, takaga ham topadi. To'rpoqqa ham, takaga ham zo'r. To'rpoqqa ham, takaga ham xudo xolasa. Ishonchli chop yurilgan. Yosh 8 yosh. Yoshi 8 yosh. Xudo xolasa endi balandligi aka 1.60. Balandligi 1.60. Xarakteri qanaqa? Yomon xarakterlar yo'qmi? O'tdi. Eng zo'rini aytaymi? Yo'li shunaqa yo'liga tushib olsa shunaqa ketadi ot. Bosiqlari ham joyida. Bosiqlar juda joyida, bosig'i juda joyida. Yo'liga solib qo'ysa juda yaxshi ketadi. Janavar. Xarakter, oborot. Mo'shni qamchi kerakmasin umuman. Yo'q, yo'q, qamchi ketmaydi. Mana do'stlar, xudo xolasa. Realni mo'jiza telefon qildi, xudo xolasa. Inshaalloh telefon qilishadi akam. Kelishlar arzonroq qilib beramizmi? Ha, narxini aytmaymiz, telefon qilsa gaplashamiz. Kelishamiz, ha, xudo xolasa. Bo'ldi, mana do'stlar. Kelishim bo'xodi. Xudo xolasa, menimcha. Ot o'ta yuvor. Yosh bolaga, yosh bolaga ham, kattalarga ham. Taqagacha zo'r. Taqagacha zo'r. Yomon odat yo'q, unaqa bir tishlab, tepish. Yo'q, xudo xolasa hamma joyi. Oyoqlar to'rpocha ham sog'mi akam? Xudo xolasa to'rpocha sog'. Yepishlari hammasi. Otlar mana zo'r sog'gan, islom aka. Ha, tayyordi. Tayyor mana. Uloqqa tayyor, xudo xolasa. Mashalloh, ko'z tegmasin. Do'stlar. İnşallah ma ekranda nomerlari bor Iqboljon akamizni telefon qilaringiz, sizlar bemalol xudo xolasa kelishtiramiz. Pulini kelishamiz xudo xolasa, aka. Kelishtirib yo'lida qilib, muhimi do'stlar,
Uloğu bor 100% garanti. İnşallah uloqqa borib sop ko'rasiz, yoqsa xudo xolasa kelishamiz. Qani Nurpolvon bitta bostirinchi bir ko'rsatib qo'yaylik orqalarini ham. Janavar maşallah. Orqa oyoqlarini ham juda ham keng tashar ekan, Nurpoljon aka. Yuragi to'qim, yuragi boqiyaptimi? Yuragi o'tdi boqiyapti. Ha, maşallah. Yuragi o'tdi boqiyapti. Gap yo'q ekan. Ana dostlar, inşallah ikinci numarga Ronaldo ulog 100% kafolatlik, xudo xolasi yepchi garantiyalik dostlar. Bu 60 yoshi bahorga 8 yaş xudo xolasi. Ha qani? Tolcan aka bir o'zingiz mininchi? Ay jonavar. Oho, maşallah. Maşallah. Onga chapga ha. Qani endi bir qo'yib yuboring chokamir jonavarni. Ay joningdan ha. Yomon odat yo'qmi, aka bir mashinadan, texnikadan xurkush, unaqa narsalar yo'q.